qalaq qilib turib shuncha kitob yozasiz hazrat, biz o'qishga ulgurmayapmiz dedikda. Endi hali hammaga har xil vaqt beriladi shekilli. Avliyolarga har xil vaqt beriladi deyishadi-ku. To'g'ri, samimiy so'radim, hech kim yo'q edi. Shunda hazrat shunaqa javob berganlarki, yuragimdan o'tib ketgan. Ular aytganlarki, o'zi balog'at bilan javob berib qo'yadigan shu nuqtalari bor edi. Umuman vaqtim yetadi falon piston, o'zi shunaqa yozib qo'yaman ham deb qo'ysalar ham, "O" deb turib katta hikmat sifatida qabul qilardi-ku, lekin u yerda boshqacha gapirdilar. Aytdilarki, 6 yoshimdan beri otam meni ustozimga aylanganlar. Ya'ni mana shu diniy faoliyatim 6 yoshdan boshlangan degan ma'noda gapirdilar va shu faoliyatga kirishni boshlaganimdan beri bomdoddan keyin uxlamaganman dedilar. Va shu gapdan keyin yerga qaradim. Keyin boshqalarga aytib berganimda u odamlar yerga qaradi. Chunki hamma o'zini biladi-yu, hamma o'zini taniydi-yu.